60 mingdan taroziga buqa ishqibozlari, hamma hammaga assalomu alaykum. Ko'rib turgan buqamiz, do'stlar, jaydar ekan. Angusga o'xshatdim o'zim ham. Bahosi 65 dedingiz-a? 70 million. 70 million ekan, 65 ham emas ekan, do'stlar, mana. Xo'p, necha yosh aka bu? 2 yosh. 2 yosh. Bozor necha so'rab bermayapsiz aka? 53 million savdo qilyapti. 53 million savdo bo'lib turibdi mana bu yerda. Bitta o'zizga tortsangiz, orqasini ko'rsatib. Ana. Xo'p. Mo'ljalingiz qanaqa aka? Mo'ljal 60 million sotiladi aka. 60 million bo'lsa sotiladi. Taroziga ham beraveraman. Taroziga nechta, nech puldan? 60 million, 60 mingdan beraman aka. Soni bor 10 ta bor hozir. 10 ta bor bundan yana. Xo'p. 60 mingdan taroziga, xohlasanglar gaplashib olaverasizlar. Nomeringiz aka? 90lik, 90lik, 810, 810, 97, 97. 97 97, do'stlar. Yoshligida shox kuydirilgan ekan bu. Chiroqchi. Arsiz. Parsiz. Telefon qilaverasizlar. Tarozidan novoz kerak bo'lsa, mana shunaqa buqalar kerak bo'lsa. Qancha vaqt boqdingiz aka, shuni ham aytib keting. Bir yildan sal o'tdi. Bir yildan ozroq o'tgan ekan. Telefon qilaverasizlar murojaat uchun, do'stlar. Obuna bo'lib qo'yib, layklar bosib qo'yishni unutmanglar. Chiroqchi mol bozoridamiz. Bugun 16 aprel 2025 yil, hafta kuniga chorshanba.